berganimizdek oila market savdo tarmog'i endi jizzax shahrida yuqori sifat va dizaynga ega bo'lgan ushbu binoda jizzaxliklarga xizmat ko'rsatiladi biz esa savdo markazining birinchi ish kuni qanday o'tayotganligini tashrif buyuruvchilar bilan muloqot qilish orqali birgalikda aniqlaymiz ko'rib turganingizdek savdo markazimizning birinchi ish kuni bo'lishiga qaramasdan savdo markazimizda juda ham odam gavjum va biz ular bilan muloqot qilishni boshlaymiz assalomu alaykum assalomu alaykum savdo markazimizni aylanib chiqdingizmi ha endi aylanyapman yoqdimi sizga savdo markazimi yaxshi narxlari yaxshi sir bo'lmasa nimalar sotib oborishni rejalashtiryapsiz savdo markazimizdan endi manga ko'proq uh, noutbuk bilan qizimn o'qishiga manau televizorni kattarog'idan olmoqchi edim narxlari yaxshi omadli xayrlar tilaymiz rahmat aziz yurtdoshlar aziz jizzaxliklar ko'rib turganingizdek mijozlarimizning xaridorlarimizning kayfiyatlari juda ham ko'tarinki va aynan savdo markazimizning ushbu qismida maishiy texnikalar joylashgan ko'rishingiz mumkin istalgan turdagi istalgan rusumdagi muzlatgichlar gaz plitalar konditsionerlar televizorlar bularni barchasi muddatli to'lov evaziga va faqat siz uchun biz esa davom etamiz assalomu alaykum assalomu alaykum nimalar xarid qilishni rejalashtiryapsiz xudo xohlasa mana mebelni ko'ryapman yaqinda dom olgandik shuni rejalashtirib shu oyma oy to'g'ri keladimi yo'qi o'shani ko'ram xudo xohlasa yoqdimi sizga savdo markaziga yoqyapti gap yo'q xalqqa yengillik ancha yordam gap yo'q yana shunaqalar ochilsa ko'paysa bizga xalq qayerda yaxshi bo'lari xursandman albatta sizni xaridingizda ham omad tilaymiz salomat bo'ling assalomu alaykum chiqdik yoqyaptimi sizga savdo markazimizdagi mahsulotlar xodimlarni xizmati yaxshi yoqyapti yaxshi zo'r narxlar haqida nima deya olasiz narxlarni hali surishtirmadik faqat tomosha qilib chiqyapmizop nima sotib olish rejalashtiryapsiz hozir yoki nima sotib olish haqida fikr uyg'ondi sizda hozir Biz stol stul ko'ryapmiz hozir surishtirib Onadoningiz uchun stol ustul sotib olmoqchisiz o'ylaymizki ushbu savdo markazimizning qismidan o'zingizni xonadoningizga zarur bo'lgan aynan o'sha mebellar to'plamini topasiz omadli xayrlar tilaymiz salomat bo'ling assalomu alaykum. alaykumnima sotib olishni rejalashtiryapsiz stul stol stul xonadoningiz uchun stol stul sotib olishni rejalashtiryapsiz savdo markazimiz yoqdimi sizga ha yoqdi rosa zo'r jizzaxga kerakmidi shunaqangi savdo markazi ha albatta kerak hamma joyga kerak assalomu alaykum vlkum jizzaxga kerakmidi aynan ushbu turdagi savdo markazi birinchi o'rinda mana shunaqa chiroyli oilabop hamyonbop desa ham bo'ladi ham bo'lib bo'lib olinadi bu hech ham qiyin emas judayam yaxshi narsalarni har bittasiga hozir e'tibor berib narxlarini ko'rib chiqdik endi ayrimlar har xil fikrda kimdir qimmat deydi kimdir arzon deydi lekin agar bo'lib bo'lib olgan taqdirda bu juda ham arzon yaxshi narsa yoshlarimizga yaxshi oilaga yaxshi rahmat o'zingiz nima sotib olishni rejalashtiryapsiz hozir man hozir qarab turib mana shu narsaga havas qildim xudo xohlasa kelib oilamiz bilan bir ko'rib maslahatlashib mana shu narsani olmoqchiman albatta ushbu mebellar to'plamini xarid qiling va va hozir xodimlarimiz ham qizg'in ish ustida va biz ulardan ham fikrlarini va mijozlarimizning fikrlarini ham savdo markazimiz haqida bilish uchun aynan xodimlarimiz bilan muloqot olib boramiz assalomu alaykum assalomu alaykum nozumaxon charchamayapsizmi mijozlarimizga yaxshi xudoga shukur rahmat rahmat asosan mijozlarimiz nimalar xarid qilishmoqda hozir savdo markazimizda hozirgi kunda mavsum yoz fasli bo'lganligi uchun ko'proq konditsioner muzlatgichlarimizni xarid qilishmoqda sizga rahmat charchamang sog' bo'ling salomat bo'ling assalomuoam aynaxon charchamayapsizmi yo'q charchaganim yo'q savdo fialimiz haqida mijozlarimizni fikri qanday jizzaxlik mijozlarimizalo hammasi xursand narxlarimizdan ham i foizidan ham sifatidan ham mahsulotlarni hammasidan xursand bo'lishyapti i xizmatlarimizdan ham ovoragarchilik yo'qligi uchun hamma foizlari kamligi uchun bankka borib и kafel kerak emas kredit chiqarmaydi ham bir kunda mahsulotni ol olish uchun bosh to'lovini qilib o'shalardan xursand ham xaridorlar sizdan albatta shunday pozitiv kayfiyatda davom etishingizni mijozlarimizga xizmat ko'rsatishingizni so'raymiz chunki bu bizning birinchi ish kunimiz va hali biz ko'plab mijozlarimizga xizmat ko'rsatishimiz kerak charchamang rahmat assalomu alaykum assalomu alaykum kamolaxon kayfiyatlaringiz qanday yaxshi a'lo darajada savdo so, uylarimiz haqida mijozlar qanday fikr bildirishmoqda sizga yaxshi mijozlar yaxshi fikr bildirishyapti bizni magazinimizni maqtashyapti hamma yaxshi fikr bildiryapti aynan qanday mahsulotlarni sotib olishni istashyapti mijozlarimiz hozirgi kunda mahsulotlarimizdan shivaki xolodilnik konditsioner issiq kunlik bo'lgani uchun shu mahsulotlarimizni ko'proq xarid qilishyapti xaridorlarimizga xizmat ko'rsatishdan charchamang rahmat savdo markazimizning ushbu qismidan yotoqxona oshxona va mehmonxonangiz uchun istalgan turdagi va rusumdagi hajmdagi mebellarni xarid qilishingiz mumkin eng muhimi bu yerda joylashgan har bir mebel yuqori sifatli dizaynga ega asosiysi siz ushbu mebellarni muddatli to'lov evaziga xarid qilishingiz mumkin sizdan so'raydigan yagona narsamiz pasportingiz bilan savdo markazimizga tashrif buyurishingiz assalomu alaykum assalomu alaykum charchamayapsizmi rahmat savdo markazimiz yoqdimi sizga yoqdi yoqdi yaxshi qanday fikrdasiz savdo markazimiz haqida yaxshi yxibo'xsi shunaqa do'konlar ko'payaversin yana qanday takliflaringiz bor savdo markazimiz uchun taklif <laughs> taklif endi hammasi yetarli endi boshqa taklif bo'lmasa kerak manimcha yoqdi manga sir bo'lmasa nimani sotib olishni rejalashtiryapsiz hozir televizor ko'rmoqchiman televizor xonadoningiz uchun televizor sotib olmoqchisiz qaysi birini shunida aynan ushbu televizorni hozir akamiz xonadonlari uchun sotib olmoqchi ekanlar narxlari ham qimmat emas siz albatta sotib oling narxlar yaxshi xaridingizga omadlar tilaymiz rahmat yana bir narsani aziz jizzaxlik yurtdoshlarimiz uchun eslatib o'tmoqchiman sport ixlosmandlari yoki o'zini sog'lom holda tusishni istagan yurtdoshlarimiz uchun savdo markazimizda ushbu burchakdan xohlagan turdagi yugurish yo'lakchalari yoki boshqa sport anjomlarini muddatli to'lov evaziga xarid qilishlari mumkin va albatta insonni o'zini sog'lom saqlashida ushbu jihozlarning o'rni juda ham katta bundan tashqari savdo markazimizda san'at ixlosmandlari yoki e, san'atchi do'stlarimiz uchun ham burchagimiz mavjud va bu yerdan istalgan turdagi e, katta hajmdagi istalgan rusumdagi e, mikrofonlar yoki kolonkalarni xarid qilishingiz mumkin imkoniyatni qo'ldan boy bermang bundan tashqari hozirgi davr texnika asri ekanligini unutmagan holda hozirgi kunda aksariyat yoshlarimiz dasturlash yoki umuman olganda kompyuter texnologiyalarida ishlashda yuqori savodxonlikka egaligi uchun ham aynan ushbu burchakni tashkil etganmiz ushbu burchakdan siz istalgan rusumdagi noutbuklar printerlarni ham xarid qilishingiz mumkin o'z avtomobilini eng so'nggi rusumdagi avoehtiyot qismlar yoki aksessuarlar bilan jihozlashni istovchi yurtdoshlarimizni ham savdo markazimizga taklif etamiz siz bu yerdan istalgan turla rusumdagi boshqaruv rullari pultlar magnitafonlar videoregistratorlar hattoki radar detektorlarni ham muddatli to'lov evaziga xarid qilishingiz mumkin bundan tashqari ushbu qismda eng so'nggi rusumdagi telefonlar ham joylashgan aynan ushbu oyna ortida har bir bolajonni orzusi bo'lgan mana bunday mashinalar va velosipedlar savdo markazimizda mavjud va siz ushbu turdagi o'yinchoqlarni yoki mashinalarni yoki velosipedlarni yoki bolalar kolyaskasini xarid qilgan holda farzandingizni dunyodagi eng baxtli bolalardan biriga aylantirishingiz mumkin va bularning barchasi muddatli to'lov evaziga aziz yurtdoshlar savdo markazimizning ushbu bo'limi shartnoma rasmiylashtirish qismi o'z tanlovini amalga oshirgan mijozlarimiz aynan o'z mahsulotlarini ushbu qismda rasmiylashtirishadi va biz hozir ushbu qismdagi mijozlar va xodimlarimiz bilan muloqot qilamiz assalomu alaykum alaykumlkum assalom nima sotib oldingiz telefon sotib oldingiz qanday rusumdagi a nol ikki telefon samsunglar haqida nima deya olasiz bo'ladidemak sizga ma'qul narxlarimiz ma'qul jizzax shahriga kerakmidi ushbu turdagi savdo markazi sizni fikringizcha kerak bo'lishi kerak kerak hamma shu yerdaku kerakligi uchun kerakda sizga aynan sotib olgan telefoningiz yaxshi kunlaringizga xizmat qilishiga tilakdoshmiz biz esa davom etamiz assalomu alaykum ilyos aka charchamayapsizmi yaxshi rahmat surati qanaqa xaridorlarimizni kayfiyati shartnomalarni soni ortib boryaptimi yaxshi ko'proq shartnoma qilishga harakat qilyapmiz demak xaridorlarimiz faqatgina tovarlarimizni mahsulotlarimizni tomosha qilib olmasdan xaridlarni ham amalga oshirishmoqda sizlarga omad tilaymiz rahmat <usur> albatta umuman olganda bu barchaga ma'lum velosipedda yurish yoki harakatlanish inson sog'ligi uchun juda ham foydali va aynan siz savdo markazimizdan ushbu turdagi velosipedlarni muddatli to'lov evaziga xarid qilishingiz mumkin narxlarimiz esa hamyonbop va ushbu elektroskuterlar ham xaridingiz uchun muntazir va ushbu elektro skuterlarning eng qulay tarafi xonadoningizda ham quvvatlantirishingiz mumkin assalomu alaykumsam nima xarid qilishni rejalashtiryapsiz hozir shu mana shu skuterni xarid qilishni rejalashtirib turibmiz hali xudo xohlasa qani kelishib qolsak bo'adi nasib lsa skuter olishni rejalashtiryapsiz savdo markazimiz yoqdimi sizga albatta endi jizzaxda manimcha birinchi savdo markazlaridan bo'lib turibdi juda chiroyli hamma narsa bor qulayliklarga ega bizga yoqdi sizga ham rahmat albatta ushbu skuterni sotib olishingizni va ushbu skuter sizni yaxshi kunlaringizda xizmat qilishiga tilakdoshmiz rahmat assalomu alaykum assalomu alaykum velosiped sotib olmoqchimisiz hozir xudo xohlasa nasib qilsa qaysi biri yoqyapti sizga aynan ushbu velosiped yoqyapti sizga savdo markazini aylanib chiqdingizmi yo'q endi aylanamizda hozir yendi kirmoqchisiz demak velosipedlar qismiga o'tdingiz hozir jizzaxga kerak edimi ushbu turdagi savdo markazalbatta kerak albatta kerak edк kerak edi ayniqsa muddatliy to'lov evaziga bo'lib bo'lib to'lash imkoniyati juda ham jizzaxlarga qulaylik yaratadi deb o'ylaymiz shunday shunday to'ppa to'g'ri qulaylik конечно yaratadi bu benzin demasa bu pul demasa bu o'zi boradi keladi ozgina mehnat kerak bu ham sog'liqka ham foydasi katta juda katta haridingizga omad tilaymiz rahmat aziz jizzaxliklar sizlarni ushbu savdo markazi bilan tabriklaymiz oila market esa sizlarga xizmat ko'rsatishdan hech qachon charchamaydi va yurtimiz bo'ylab yangidan yangi filiallarni ochishda davom etadi oila market oilangiz tayanch <Sessizlik>